Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini manzilli qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq aholining ijtimoiy muhofazaga muhtoj qatlami uchun bir martalik yordam pullari to'lab berildi va qaror bilan temir daftarga kiritilgan hamda bir martalik yordam pullarini olmagan ehtiyojmand oilalarning har bir a'zosi uchun 20 kilogramdan bepul un tarqatilishi belgilandi. Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Termiz tumanidagi mahallalarda temir daftarga kiritilgan hamda bir martalik yordam pullarini olmagan ehtiyojmand oilalarning har bir a'zosi uchun 20 kilogramdan un tarqatish ishlari boshlandi. Oilamizda 5 kishi. Mana mahalla 100 kilo un berdi. Rahmat prezidentimizga. Mana shunda yetishmovchi oilalarni ta'minlayapti. Tumanda temir daftarga kiritilmagan hamda bir martalik yordam pullarini olmagan ehtiyojmand 305 ta oilaning 1300 nafar a'zosi uchun 26 ming kilogram bepul un tarqatilishi rejalashtirilgan bo'lib, hozircha Yangi hayot, Uchqizil, Termiz, Istiqlol va Do'stlik mahallalaridagi 48 ta oilaning 209 nafar oilasi uchun 4180 kilogram un o'z egalariga yetkazib berildi. Mahallamızda ijtimoiy reyestrda ro'yxatda turmagan hamda turgan fuqarolarimizga bir martalik moddiy yordam olmagan ijtimoiy ahvoli og'ir hisoblangan oilalarga bir martalik un mahsuloti tarqatyapmiz. Un mahsulotini bizning mahallamizda 3449 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Shundan 16 nafar ahvoli og'irroq oilalarga bir martalik un mahsulotini tarqatyapmiz. Kam ta'minlangan oilalarga borib hammasini holdan nogironligi bo'lganlarga homiylar tarafidan keyin qolaversa o'sha davlatimiz rahbari tomonidan ajratilgan o'sha moddiy pullarni hammasiga o'z vaqtida yetkazib berildi. Qurban hayiti oldida o'sha mahallamizdagi homiylar tomonidan o'sha nogironlarga, kam ta'minlangan oilalarga moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatish uchun ro'yxat tuzmoqdamiz. Ulug'larimiz nimasiga katta yordam bo'lyapti-da, mana bu tarqatilayotgan unlar, tarqatilayotgan nimalar 100% tarqat nima qilib chaqirilib berilyapti kam ta'minlanganlarga. Navbati bilan mahallalarda un mahsulotlarini o'z egalariga manzilli yetkazib berish ishlari davom ettirilmoqda. Jarayonlar tuman hokimligi hamda sektorlar tomonidan nazoratga olingan.